Assalomu alaykum ilon baliq ishqibozlari. Mana baliqlar o'zi kunlar isib tepasiga chiqib o'zi mana harakat boshlandi o'zi. Yaqinda ovqatga ham kiradi. Qo'ldan ovqat yeyishni boshladi. Inshaalloh mana uy sharoitida mana o'zi harakatlanib o'zi suv gradus ko'tarilganiga o'zi tepasiga chiqib o'zi harakatlanishni boshlandi, suzish. Suv sovuqligi pastlayapti-da. Mana o'zi mana tepasida mana baliqlar harakatlanib mana ko'rasizda mana harakatda mana 2 kilo 3 kilolik bor, har xilda katta kichik. Inshaalloh lichenka qo'yadi. Bu tomonda mana bitta hovuzimiz bor. 7 ga 2,5 qilib hovuz qilganmiz. Basseynimiz bor. Unga ko'chiramiz yarmini. Qishda hammasi bitta qilib qo'yganmiz, bitta hovuzga. Inshaalloh bu tomonga mana bitta hovuz qilib lichenka qo'yishga imkoniyat qilib sharoit qilamiz inshaalloh. Lichenka qo'yish uchun обязательно hovuzga mana qilib eski idishlarga qamish ekish kerak. Qamish ko'kartirib hovuzga qamish qo'yilsa, tabiiy sharoit qilib berilsa, keyin suv ustiga, suv yuzasiga quruq qamishni qoyalardan kesib turib tashlanadi. Inshaalloh uni ham video qilib tashlamiz inshaalloh. Hozircha agar ilon baliq lichenka bololataman degan akalarimizga manaqa hozirdan qamish ekib qo'ysa, qamish ko'karib tursa, ko'kargandan keyin hovuzni ichiga qamish qo'ysa, tuvadagi qamishlar paqirdanmi tuvagdanmi qamish o'sib chiqsa, bir 5-6 joyiga qilinsa, hovuzni katta kichikligiga qarabda. Keyin tepasiga quruq qamishlardan poyasidan kesib o'rib kelib tashlab qo'yiladi. Tabiiy sharoit, qancha tabiiy sharoit qilsangiz baliq bolalashi imkoniyati ko'proq bo'ladi-da inshaalloh. Bu baliqlarni yana nima ma'lumot? Oziqlanishi. Bular oziqlanishi mart oyining oxirlaridan inshaalloh mana aprel boshlaridan boshlanadi. Tovuq jigar bilan oziqlanadi. Biz ko'proq tovuq jigarni beramiz, keyin mayda baliqchalar, yovvoyi baliqchalar ana o'zimizda ariqlar, zakallardan tutib shular bilan oziqlantiramiz. Ana tovuq jigari juda arzon turadi. Misol 1 kilosi 5000, 4000 shunaqa olsa bo'ladi-da. 6000 gacha rosa borsa. 6000 ga bormasa kerak. Endi bitta katta baliq rosa oziqlansa bir kunda bir mahal oziqlanadi. 20 gram, 30 gram ozuqa yeydi katta baliq bo'lsa. Ko'p ozuqa yemaydi, juda arzon nimasi ham. Endi kichkinalar juda oz bo'ladi. Misol 100 ta baliqqa rosa bo'lsa, 1,5 kilo ozuqa tashlanadi-da. Kichkina bo'lsa, mayda bo'lsa 300 gram, 1,5 kilo bo'lsa. Xo'p, yana nima ma'lumotlar? Inshaalloh mana mart oxirlaridan o'zi sotuv boshlanadi. O'sha ilon baliq, matishni ilon baliqlar boquvga 300 gram, 400 gramliklar bo'ladi inshaalloh. Lekin narxi har xil bo'ladi, o'sib turadi narxi. Mana talab kuchaygan sari narxi oshib ketadi. Inshaalloh biz mana videoni ostida nomerimizni qoldiramiz. Shunda telegramimiz bor. Shunga yozib qoldirsangiz, ilon baliq boqishga qiziqish bo'lsa, ilon baliq topib beramiz. Matishni sizlarni shu boquvga 300 gram, 1,5 kiloligidan ham go'sht yo'nalishda. Buni juda ham shirin bo'lar ekan. O'zimiz yetishtirib, mana o'tgan yil qishda o'zimiz yedik, qovurib yedik. Go'shti juda ham shirin bo'lar ekan. O'zingiz uy sharoitiga bitta hovuz qilib, hisob katta hovuz bizda mana 10 ga 3 basseyn. Shunda yaqin hozir bilmadim hozir necha kilo hisoblasa bir 100 kilodan oshiq baliq borda shu o'zida. Bu matishni bizda ko'pi matishni shu hovuzlarga, narigi tomondagi hovuzlarga ko'chirib 20 ta 10 tonta qilib ko'chirib bolalatamiz inshaalloh. Shu yana ma'lumotlar kerak bo'lsa, yaxshiligi o'zingizga uyingizga bir hovuz qilib qo'yib 300 gramligidan, 1,5 kiloligidan tashlab qo'ysangiz, erta bahor tashlab qo'yasiz, bir
10 kilo tashlab qo'ysangiz, misol 10 kilosi 30 ta, 25 ta 30 ta baliq bo'lsa, sizga kuzgacha ular 2 kilo, 3 kilo, shu yarim kiloliklari 2 kilo, 3 kilogacha bo'ladi oldi. Bir dona balig'ingiz 1 kiloga 2 ta baliq to'g'ri kelsa, misol har xil bo'ladi. Kilosi 60 ming bo'ladigan bo'lsa ham, yarim kilodan 2 ta to'g'ri kelsa 30 mingdan tushsa, kuzgacha u sizga bitta baliq rosa minsa kuzgacha 10 ming so'm minadi. 40 ming so'mga o'shanda sizga 2 kilo, 3 kilolik baliq tayyor bo'ladi. Lekin o'zingizni qo'lingizda toza narsa mahsulot bilan yetishtirasiz-da. Hozir ko'p joylarda har xil o'lgan shunaqa narsalarni ham berib boqilyapti. Shuning uchun o'zingiz uyda sharoitda chiroyli boqib o'zingiz yetishtirsangiz, ko'nglingiz xira bo'lmasdan yeyish va oila bola chaqa bilan yaxshi bo'ladi inshaalloh. Uy sharoitiga yaxshi bo'ladi. Ko'proq joylarda qon bilan boqilgan. Qon endi hayvonlarning so'yilgan qonidan. Bu harom endi to'g'risi. Uni tavsiya qilmaymiz. Biz sizlarga tavsiya qiladiganimiz tovuq jigari, molli ichak chavoqlari bilan yuvib tozalab, shu bilan boqsa, shu halol bo'ladi. Nimaga? Mol ichak chavoq, qo'y mollar ichak chavoqlari arzon bo'ladi-ku, yoz paytlarida. Tovuq jigarlari ham arzon bo'ladi. Videolarni kuzatib borsangiz, inshaalloh yana suvni almashtirayotgan paytda, bolalagan paytda inshaalloh lichinkalarni video qilib tashlaymiz. Yana ma'lumotlar bo'lsa, shu nomerni yozib qo'yamiz ostiga. Shu nomerda Telegramimiz bor. Shu Telegramga yozsangiz, agar baliq kerak bo'lsa, baliq topib beramiz. Boqish nimalarini o'rgatamiz. Lichinka matishni kerak bo'lsa, matishni qilib beramiz inshaalloh. Lekin narxi kelishilgan holatda. Har xil bo'ladi, narxini bir narsa deyish qiyin-da. Narx har xil bo'lib turadi-da, o'zgarib turadi. İnşallah o'sha balig'i biz surishtirib topib, boqadigan, kasallanmagan, yaxshi holatdagi baliq topib beramiz inshaalloh. Hammaga rahmat. Alloh ishlaringizga baraka bersin.